Mashinalamang, hoppa. Salaydan kelinglar. Daminjon. Keldingizmi? Yo'q, qaytib ketdik. Hozir avtobusda qaytib ketdik, ko'rmagan bo'lsangiz, ko'zingiz yomchi tushganmi? Ha, keldik-da. Keling. Qani mehmonlar dasturxonga qaranglar. Zo'ragana dada. Xitoy shoyisiga keladi. Ayyo, men olishib o'tiringlar deyapman. Olishib? Nima qo'sdilar? Nima qilyapti? Olishyapmiz. Endi Daminjon mehmondorchilik qiching bo'ldi. Biz uyga boraylik. O'tirib qolarsizlar. Ama to'g'ri aytasiz, fizo bo'ladi. O'tinglar ichiga. Salaydin. Salaydin, shoshmang. Yaxshi insonsizda bitta qo'y solib qo'ying. Sandiq solib qo'y. Hadi, keltiringlar. Oğlum oldu, ehtiyat qilinglar qo'lini. Keyin safar kelganda olib ketaman. Chap qo'lni ham olib qolasizlarmi? Ha, ketib bekor qo'sizlarda yotib ketardinglar. Oğlum men tarafga yaqinroq yur, stressdan ketyapsan. Xudo xolasa 5-6 kunda uyga yetib olsak, Qanday chetga oling? Nimaga? Chamasilar tepalab ketmasin. Yashamaylik ekanda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Skriptga sim qilaman oma. Asabimga o'ynashma, hozir mana itni qo'yib yuboraman, girr qiladi. TikTokka trend olguncha ota-onaning duosini ol, kelib oyog'ini uqala. Bakar, mo iting bo'shab ketibdi, ol. Rais bor, qo'lga nima bo'ldi? Kecha qo'limni kesib oldim, achishyapti. O'g'lim siyvorsinmi, yaxshi ketadi. Kecha 1 yoshli nevaram chichibam tuzatolmadi. Assalomu alaykum, rais bor. Kukunbek, qalay ishlar? Qo'limni chiqarib olib, qo'ltiqda quritib kelyapti. Sizni ko'rmaysizmi? Meni sentrga tashab qo'y. Yo, rais bor, uyga tez kirmasam bo'lmaydi. Nimaga? Xotin tez kiring degandi. Mana shu gapni aytganda ichingdan nimadir shu aytib o'tdimi? Yo'q. Ertaga ishxonamga o't, men senga ish beraman. Voy, qanaqa ish, rais bor? Xotin-qizlar qo'mitasi raisi bo'lasan. Tur yo'qol ko'zimga ko'rinma. Maryam, sog'inaman men seni haliyam. Ha, Potramiol, haliyam polpisliging qolmabdi-da. Hayot shashirtirib zaten. Hey, mamnaqa emas, mamnaqa bo'ladi. Men benomni konsertida balkonda o'tirgandim-da, menga bunday ko'rindi. Hayot shashirtirib zaten. Ben giderken. Kepar odam qo'ysang, shabadasi ham keladi basharamga. Og'zimdan qo'ysang yaxshi bo'ladi. Kelay qo'yib nima qilasan? Qorasa, yo'q. Voy! Parosatingga paytava dadam uxlayapti ham deb edi, pasaytiradi uni. Pasaytir deyapman men senga. Rahim! Taqqillatorman, sabit o'ynab. Rahim! Katta xolayiniki taqqillatyapsanmi? Junpay paqqa jun qilaman hozir. Amaga rahimni chaqirib yuboring, o'ynamoqchi edim. 50 gradus issiqda inayda ammasini uyda o'ynaysanmi? Yo'q. Voy, bu issiq. Suzma qilib qo'yapti. ¿Y qué fue? Qulam taydi, ishi, qulam taydi. Ranking, tanking, tan. ¿Y qué? Men seni ko'ryapman. Sizlarda ham issiqmi? Tapchkam yeri ketyapti. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga mahallani aynitishma. Bu qo'y yog'larga julli shoptonni junini ishlash kerak. Pishib qoldimi? Ana uni internatram issiqda so'lib qopti. Doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi otaxon, nima bo'ldi? Qizim, belayim bo'lib qopsan-ku. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qopti. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Alloh xotin. To'xtat, qulpishir qorni ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voydod! Bu issiqda
ochib yuboryaptimi? Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa. Bu issiqamchi yangi qilib qo'yadi yaqinda. Mahallani obodonchiligiga qarash. Assalomu alaykum rais buva. Indirjit, nima gap? Yomon issiq bo'lyapti rais buva. Qo'lingni tushir. Bu issiqda bu qo'lingni ko'tarmagin. Kalonkang bas beryapti. Bu issiqda oyog'im bir nafas olsin ha. Bor yo'qol oyog'ingni yu. Bu issiqda oyog'ing po'palay bosib ketibdi. Ana bola bechoralar. Atal o'p qopti issiqda. Ko'mir o'p qopsanlar-ku, aptilaring aptoga admin bo'lib qopti. Qalaysanlar? Ismlaring nima? Onların senlardan daryoga qopti. Tez uyga kirib, salqinlanishmasa, ampamaningdan chiqib qoladi. Yugurish tez. Charog'u husningizga. Charog'u. Sen ham zombi xotinmikin deb o'ylabman, nima bo'ldi? Rais baba bugun ishxonamizda banket bor edi. Bo'yamabman shu issiqda oqib ketdi makiyajim. Bu issiqda men ham oqib ketibman. Sizni aytdingiz narsa oqmaydimi? Boring uyga kiring. Qizinglar, tarbiyalar. Sen bu ferma deyman-da. Zum bola, norusu bum bola.